Бизде конокто Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыкты кызматкери Шухратбек Азимов акабыз келди. Ака, аппараттан массаж алдыңыз, азыр кандай результат? Assalomu alaykum. Apparat вообще gap yo'q. Men bitta tomoni bor, men reklama qilish uchun gapirayotganim yo'q. Mana Ermek, uni putida varikozlari bor, puti og'riydigan, сахар larda putini tagi uyushib qoladida. Uyushib qoldi, qanday deydi, nima deydi, uyushgan, uxtab qoladi. Bosganda ham xuddi haligi salafanni ustida yurgandaqa, o'shanday bo'lib qiynalayotgan сахар lar bo'lsa, putlari, oyoqlari og'riydigan сахар lar bo'lsa, umuman bu вуҷуд ingizdagi сахар ingizni ham регулировка qiladi, qon aylanishini ham регулировка qiladi. Men mana bugun uchinchi olishim, maza qilib sakrab yuribman. Xohlasanglar, грузинский танец ga tushib berishim mumkin. Xuddi 6 kilometr dedingmi, 6 6 kilometr. kilometr yugurib kelgan bilan baravar bo'ladi. Bular reklama qilib sotamiz deyapti demanglar. Meni bilasizlar, arziydigan narsani reklamasiga aralashaman. O'rtoqlar, ham kelib olsanglar bo'ladi, Majnuntolda лечение olsanglar bo'ladi, xohlasanglar, apparatni sotib olishinglar ham mumkin. Mana u masalada Ermek ukamiz bilan gaplashasizlar.